Hindiston dehqonlarining hukumatga aytar so'zlari bor va uni yetkazish uchun poytaxt tomon borishni istashadi. Bunga javoban esa hukumat qo'shinlari ko'ziyosh oqizuvchi gazni qo'lladi. Hamma yoq ola ta'sir bo'lib ketdi. Xuruj esa to'xtamasdi. Har gal ko'ziyosh oqizuvchi gaz kelib tushganda odamlar qochishadi, lekin darrov orga qaytishadi. Bu ularning qat'iyatlarining dalili. Gazning hidi ko'z va buringa ta'siriga chidab bo'lmaydi. Dehqonlar moliyaviy himoyani yaxshilash uchun bu yerda norozilik bildirishmoqda, lekin hukumat ularga qarshi ko'zdan yosh oqizuvchi gaz ishlatmoqda. Dehqonlar o'z mahsulotlari uchun ko'proq haq to'lanishi, qarzlarning kechirilishi va ish tugatilganidan keyin to'lovlarning ko'paytirilishini talab qilishmoqda. Hindistonlik dehqonlar avval ham norozilik bildirishgan. Bundan 14 yil avval ular qishloq xo'jaligidagi islohotlarga qarshi 1 yil qarshilik bildirishgandi. Mana hozir ular yana uzoq kurashga tayyorlar. Mamlakatda qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetkazish uchun dehqonlar kerak. Ammo dehqonlar adolatli haq to'lanishni talab qilishsa, terrorchi yoki hukumatga qarshi bo'lginchiga aylanishadi. Bu yil hukumat tavakkalga bormoqchi emas. Poytaxt Dehliga olib boruvchi yo'llarda to'siqlar o'rnatishgan. Dehli qamalga olingandek. Dehqonlar harbiy dronlarni chalg'itish uchun varaqlardan foydalanishmoqda. Kuchlar teng emas albatta. Ko'rinishicha bosh vazir Modining tinch namoyishlarga toqati tugagan.